Assalomu alaykum Techno Brand kanali obunachilari. Mana bugun 18-iyul haftaning yakshanba kunida Jizzax viloyati Osiyo mashina bozoridan Jiguli va Niva'larni ko'rsatamiz. Qo'ldan kelgancha mana 4 eshikli 4X4 dan ko'rsatamiz. Urban degandan. Urban o'zi bu. Motori qanday? Xullas, shunaqa do'stlar, Urban degandan 2018-yil ishlab chiqarilgan ekan. 4 eshikli. Va bagajlari ham bor ekan. Xo'p, bo'lmasam holatini ko'rsatib boshladik. Balonlardan boshlaymiz. Balonlar yangi, mana tishlarini ko'ryapmiz. Xo'p, mana miyaxki. Mana Lada degan yozuvlar ham bor ekan oldida. Salon qismi. Salon qismini Urban. Qancha yurgan ekan aka? 70 ming yurgan, ha? Xo'p, do'stlar, salonlarimiz mana. Knopka bu yog'i polni elektropaket, ikkitalik skor, ya'ni boyagi balandlikka chiqishda ham qo'shadigan skorlar bor. Ya'ni polni privet i peredni privet, ya'ni shunday boshqarishadi. 70 ming yurgan mashina. Salonlar idealni holatda turibdi. Orqa qismlari. Ha do'stlar. Kolonkalar, konditsionerlar ham bor ekan. Kolonkalar kemot ekan. Ha do'stlar. Oldida kameralar ham bor. Gazimiz bormi yo'qmi? Ochsak bo'lami? Do'stlar, mana bagaj qismini ochdik. 100 talik gaz balon ekan. To'g'ri pakalena ekan 4-inchi. 4-inchi pakalena? Zapaska oldirib oladi ular. Zapaska oldirib. Ha, boshqa narsa qo'yilmaydi u orqaga. Nastayro bak. Oq edi. Ana, qattiq tashib yubordim ha baribir. Yeg ya. Inamarkadan ham o'tgan ekan-da u. Samsung. Barmoq deydi-ku. Nech pul so'rayapsiz aka? 9000 dollar. 9000 dollarga Gentra ham beradi, to'g'risi Cobalt ham beradi. Mana Lada 4 eshikli Urbantidan ham beradi. Endi variant olish o'zlaringizga havola do'stlar. Holatini ko'rsatdik. Aka, naq bo'lsa qanchaga tushib berasiz? Kelor, bilaman. Tushib beriladi, ha, 9 dan. Xo'p. Zapaskalar oldimda. Bu injektor motor do'stlar. Injektor motor ekan mana. Xullas, mana bu. Vazdushnim bu. Holati juda ham zo'r. Kraskalar yo'qmi? Tozami? Toza. Top-toza ekan. 2018-yil ishlab chiqarilgan. 9000 kami bor. Telefon nomerlari aytaq. 99 kodi bilan 526 3007. Do'stlar, aloqaga chiqaveramiz. Holati juda ham zo'r, mana ustida bagajlari bilan. Fermerlar, mana qiziquvchilar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib savdoni qilishimiz mumkin. Do'stlar, mana VAZ 2106 lardan ko'rsatamiz. 95-yil ishlab chiqarilgan. Holati. Kraska bo'lgan polni. Suyagi butunmi? Aha. Balonlar o'rtacha holda. Xo'p, salon qismlari ko'ramiz. Salon qismlar, chiqol, linonum, polik. Orqa tomoni 5 talik korobka ekan. Kolonkalarimiz bor. Gaz balon nechta talik? 80 talik gaz balon. Motorimizni shunday ko'rib olsak. Xo'p, motor qismlari. Wi-Fi yemaydimi? Xadovoylar qanday? Xadovoy, xadovoylar. Zo'rmi? Xo'p, nechta pul?
20 küsur yaptı sen. 22 milyon. Bozor qancha qildi? Bozor 18, 17. Qayerni qildi ha bozor? 18, 17 qildi bozor. Xo'p, endi undan pastiga urush bo'lmaydi. Realni qildi deyapti do'stlar, shunga qarab savdoni qilaveramiz. Telefon nomerini aytingchi. 99 kodi bilan 471 44 01. Yaxshi. Xo'p, mana yana bitta 85-yil ishlab chiqarilgan 06 dan ko'rsatamiz. Qizil rangda. Nimaga bunday ko'tarib qo'ygansiz? Ha, balantroq ko'tarib qo'ygan. Gaz qo'yilmagan mashin benzinda. Aha. Do'stlar, xullas holatni mana shu gaz qo'yilmagan benzinda. Salon qismlari. Nimani sidinasi bu? 07. 07 niga? Yangimi deymanda? Hozir. Aha, ichkaridan. Opkalar bosilgan ekan. Bagaj bitta ko'rak. Gaz tutkunuk kılındı. Neç pul soruyabız aka? 22. 22 milyon. Ha. Motor kada oylar kandı? Motor kada hammas joyda. 22 milyon kamı var ha bunu yam. Telefon nomeri de aytingchi. 99 lik. 99 kodu bilen. 551. 551. 0090. 0090. Yaxshi do'stlar, ma'qul kelgan bo'lsa, aloqaga chiqishimiz mumkin. 07 kimdan ekan? Og'ramizmi? Yili nech? Aha. Yili nech? 92. 92-yil ishlab chiqarilgan VAZ-2107 avtomobili. Xo'p, rangi mokri asfalt deyiladi-da. Mokri asfalt bo'yalgan. Oldingi rangi qanday bo'lgan? Oldingi ramga shunaqa bo'lganmi? Radnoy emasmi chiqib? Radnoy. Ha, radnoy emas, shunday demaysizmi? Radnoy ekan do'stlar, balonlar o'rtacha holatda. Qanday kraska, udar bormi? Udar degan joyi yo'q. Petno, metno hech narsa yo'qmi? Yo'q, petno yo'q. Toza. Toza. Nash top toza ekan. Javob, ha? Javob. Usta bilan tekshirib olaveramiz. Xarajat yo'qda. Motor xadovoylar vabshe chotka. Salon qismini bir ko'rib olsak, keyin savdoni qilamiz. Do'stlar, mana salon qismi. Mana do'stlar, motorlari. Daj kovuzlarda ham naqa svet yo'q tepasida, o'rtada. Xo'p. Nechtali gaz balon? 75-tali. Ochib yorsak bo'lami bir? Ko'raylik-da endi. Shuncha joyini ko'rdik. Ha, ichidan totli. Krishkalar ham shart emas ularga. Yo, shart emas. Tushunarli. Motorlar yaxshi. Nech pul so'rayapsiz aka? 30 deyapmiz. 30 million kami bor. Kelishib beramiz. 30 million kami bor ekan do'stlar. Kelishiladi. Bozor so'radim biror nima? Qancha qildi realni? 25. 25 million so'radi. Aha. Orqani ko'rakchi. Mana 65 tami? 75 tami. Ha, 75 tali gaz balon. Benzinlarda yuradi. Yuradi. Yaxshi. 30 million kami bor ekan, 25 so'radi bozor. Telefon nomer 94 kodi bilan 343 77 57. 77 57. Xo'p, do'stlar, mana 07 aloqaga chiqishimiz mumkin. Bozoringiz bersin aka. Sizdanmi aka bu? Yil necha ekan aka? 2008-yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, 07 ni ko'rsatamiz. Kraskalar qanday? Tomdan pastiga sepilgan polni. Suyaklar butunmi? Suyaklari butun ekan. Xo'p, balondan boshlaymiz. Saka diskada turibdi. Miyaxki balonlar. Xo'p, Jizzaxda o'zi yurgan-a? Toshkentdan kelgan. Ha, Toshkentdan kelgan.
Injektor motor dostlar. Hop, akkümülatörler kanday? Akkümülatör yangi. Yangi ekan. 2008 yıl ishlab chiqarilgan. Dizelmagan. Salon kısmını ko'ramiz. Elektrostekli podyomniklar. Salon kısımları sveji. Yaxshi turibdi. Yaxshi minilgan. Video registrator. Ha, video registrator bor mana. Zadniy vidlardan ko'rsatadimi? Ha. Yaxshi. Ana orqa qismlari. Tonirovka bo'lgan. Bu to'langanmi pul ish qilib? Yo, shunday yopishtirdim. Yo, to'langan. Puli to'langan ekan do'stlar. Mashina benzinda, eng qizig'i umuman gaz o'rnatilmagan-a. Faqat benzinda. Pultlari bor, ular. Nimalari? 909 pultlari bor, nechta? 909 qani bitta ko'rsatingchi. Mana shu puli uchun ham endi odamlar oladi-da endi. Shunday, iloji ham yo'q. 100 dollarga faqat aql. Xo'p, do'stlar, mana mashinaning holatini ko'rsatdik. Hammaga puli qiziq bo'lsa kerak. Nech pul? 50 million kami bor. Do'stlar, endi qolgan kommentariyada yozib qoldiramiz. 50 million kami bor deyshyapti mashinani. Bozorda so'radim biror nima? 46 million realni so'radimi? Ey gap yo'q. Haqiqatan arziydi do'stlar. Bu yog'i pul, mul, sakadiska ishlari ham cho'tki, uncha-muncha Nexia'larda oldida yaxshi turibdi. Xo'p, xadovoylar ham yaxshi, ha? Variantga bormi bir? Yo, variant. 2-3 oyga yetmay qolgan joyiga. Faqat naqdga. Faqat naqdga ekan do'stlar. Telefon nomerlarini aytamiz. Xo'p, telefon nomerlar 98 kodi bilan 888-7001. Aloqaga chiqaveramiz do'stlar, savdoni qilaveramiz. Marhamat. Xo'p. 86 yil ishlab chiqargan VAZ 2107 radnoy kraskada. Seriyozmi? Usta bilan ko'rib olaveramiz. Do'stlar, mana bunaqasi ham chiqib turadi bozorda. Radnoy kraska. Motor qismimiz 03 motor ekan. Qanday? Moypoy yemayaptimi? Akkumulyator yangi. Akkumulyatori yaxshi ekan. Xo'p, balonlarimiz sal o'rtacha. Hali yuradi, qishgacha minsak bo'ladi. Salon qismlarimiz. Xo'p, o'yinchoqlar, orqada kolonkalar qo'yilgan. Mana do'stlar. Gaz balonlar. Temir 65-talik qancha yuryapti? 230. 230-gacha yuradi. Yaxshi. Benzinlar bor. Nechta pul so'rayapsiz aka buni? Bagajlari bor ekan. 20 qildi. 18 qilyapti. 25 so'rayapmiz. 22-25. Ha, tushib berasiz. Beramiz. Bozor 20 qilib turibdi hozirgi kunda. Bozor 20 million qilib turibdi. Tushunga qarab savdoni qilamiz do'stlar. Telefon nomerini aytingchi? 99lik. 99 kodi bilan 948 56 72. Do'stlar, marhamat, mana radnoy kraska deyapti, javob. Bu yog'ini o'zlaringiz tekshirib ko'rib olaverasizlar. Savdoingiz bersin deb qolamiz aka. Do'stlar, mana VAZ 2111 markadagi Jiguli mashinasini ko'rsatamiz. Xo'p, balonlarimiz yangi ekan, holati. Qizil rangda mashinamiz. Motorlar qanday? Motorlar. Moy yemaydimi? Mana holati. Salon qismi. Chuqurlar, potoloklar, linonim, polik. Qadoy qanday aka? Mashinada shi yo'q. Shi yo'q, ha? Benzinda yuradimi? Yuradi. Benzinda yuradi. Yaxshi, ko'chada qolmaymiz-da, lijbi. Yo'q. To'g'rimi? Nimasiga qaradingiz? Pastidan ozmi ham bilay? Chirigan deyapmiz-da. Ha, qanday ekan? Yaxshi. Yaxshimi? Bo'ladimi olsa? Xo'p. Bo'ladi. Yilini nechta dedik? 79. 79-yil ekan do'stlar. Nech pul so'rayapsiz? 15 million.
15 milyon kam var. 10 milyon naq bo'lsa ketadi mi? Yo'q. Bozor qayerda endi so'rayapman da men. Yo'q. Bo'lmaydi, shu o'rtasi 15 bilan 10 ning o'rtasi. 12 ning. Ha, 12 dan sal o'tish kerak. 12 ning o'rtasi. Aha. 15 bilan 12 ning o'rtasi ekan. Do'stlar, bu yog'i endi o'zlaringizdan. Qo'ldan kelgancha savdoni ko'rsatib beryapman endi, qo'limdan kelgancha. Kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz avvalambor. Xo'p, telefon nomerini aytingchi. 90 lik. 90 kodi bilan 538-29. 538-29. Jizzaxda o'zidan ha? Do'stlar, aloqaga chiqishimiz mumkin. Mana 15 million yaxshi aytdi, unday qimmat aytmadi, kami bor. Xullas 99 deymiz-da, bitta kam yetmay qolganda. 99. 99 VAZ avtomobilini ko'rsatamiz do'stlar. Mana rangi ham вообще nima desam? Qiziqarli rangda deb nima desam, charchamaydi. Zerikmaydigan rangda bu. Holatini ko'rsak, xo'p. Salon qismlari. Rabochi holatda. Motorlar qanday aka? Motor. Kangi. Bular ha? Chiqilganmi? Yo. Samara avtomobilini ko'ramiz motorlarini. Bu Nexia'ni ko'rib ketamizmi? Anoda. Akkumulyatorlar qanday? Akkumulyator yangi, pars. Xullas moy yemaydi. Moy undan gram moy yemaydi. Tushunarli. Gaz balonimiz 75 talik. 75 talik. Gaz balon temir ha? Temir. Xo'p, qani bitta orqasini ham ko'rsatib yuborsak. Mana do'stlar, yuqori qismi zapaskalar bor ha? Hamma narsasi bor. Bu balonlarimiz mana qishgacha yuradi, o'rtacha holatda. Nechi pul aka? 25 suratda aka, kami bor. 25 million kami bor. 25 million kami bor. Bozor so'radim biror nima? Ha, endi chiqdilaringiz ha? 25 million kami bor, bu yog'i o'zlarida. Shu 20lar atrofida ketib qoladi. 20lar atrofida ketadi. Ayta jihoz qo'shimcha jihozlari, bufelari bor, skollerlari bor. Ha. Qiziqqanlar bo'lsa, agar qo'shib berasiz. Qo'shib, bizatib, narxini. Xo'p, telefon nomeringizni ayting. 90. 90 kodi bilan 180 81 91 81 91. Qayerda yuribdi bu? Shaharda. Jizzax shahrida yurgan ha? Yaxshi do'stlar, aloqaga chiqishimiz mumkin. Так, do'stlar, mana yana bitta 011 dan ko'rsatamiz, Jigulidan. Yili nechi? 83-yil ishlab chiqarilgan, qizil rangda. Kraskamiz qanday? Radnoymi? Seriyozmi? Do'stlar, radnoy ekan, ha? Xo'p, pultlar bor ekan, lekin radnoyga o'xshamaydi-da, aka. Bu yoq bu yoqda bor deb qo'yavering. Ha. Qanday bo'lmaganda? Nech foiz bo'lgan? 30%. 30% bo'lgan. Motorlarimiz qanday? Motorlar zakon. 06 motor. 06 motor ekan. 5 ta korobkali, balonlarimiz o'rtacha holatda, saka diska. Xo'p. Orqa qismlari. Bagaj yo'q. Xo'p. 35 talik balon. Bagaj. Ha, pultni ochiladimi? Itilla to'g'rimi? Ammo boshim og'riyapti. Ya, usta ekan akamiz. Ustachilikka mingansiz. Xo'p, salon qismini ko'rib o'tamiz. Salon qismlari yaxshi holatda turibdi. Mana poliklari yaxshidan qo'yilgan. Shunarli. Minish kerak, ha? Xadovoylar ham yaxshi. Xo'p. Nechi pul so'rayapsiz, aka? 18 deymiz. 18 million. Kami bor. Kelishamiz, xullas. Hammasi kelishganda bo'ladi-da. Yaxshi. Telefon nomerini aytingchi. 33 kodi bilan 264 00 00 07.
Yaxshi, do'stlar aloqaga chiqishimiz mumkin. Buni ham qo'yib yuboramizmi? Davay. Mana 86-yil ishlab chiqarilgan VAZ-2106 avtomobilini ko'rsatamiz yana. Xo'p. Motor 06. Motor 06. Zadnimus 03, Zadnimus 03, korobka 03. Hammasi 3 ekan xullas. Balonlar nima desam, o'rtacha holatda. Kraskamiz nima dedik? Kraskamiz 50%. 50%. Yaxshi. Xo'p, holati, salon qismi. Poliklari. Gaz balonlar bor. Gaz balon 80 tali aka. 80 tali gaz balon. Qancha yuryapti 80 ta bilan? 250, 260. 250, 260 lar yuradi. Nechi pul? 15. Lepis. 15 million kami bor, ha? E oldim, oldim, ichlarini oldim. 15 million kami bor ekan do'stlar. Ustasi o'zi bilan. Ichida evet. Ha, yaxshi. Если что, ko'chada buzilib qolsa, usta shunday turadi, tuzatib. Dalishga. Ya, bu gap lekin prikolni bo'ldi. Ustasi o'zi bilan. Ya, hazil albatta do'stlar. Xo'p, telefon nomerini aytamiz. 97 lik. 97 kodi bilan 522 53. Bu ham Jizzaxdan. Jizzaxdan. Aloqaga chiqaveramiz shaharda mana akalari, xullas bolalari. Qays, bumi? Xo'p, Pitnashka. Nechi yili? 2007-yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, yaxshimisiz, Solyash? Motorlarimiz. Nechilik ekan motor? 1.5 motor. Akkumulyator yaxshi, mana ko'klari yon turdi. Kraskamiz qanday? Asvijit qilingan, to'lni kraska bo'lmagan, to'g'rimi? Asvijit qilingan, ya'ni polirovka, malirovka shunaqa ishlar qilingan. Balonlarimiz shapaloq diska deydimi buni? O'rtacha shinalar, o'rtacha holatda temir balon. Shunga qilingan balonlar. Xo'p, zapaska bormi? Zapaska, papaska hammasi bor. Hammasi bor. Nechi pul so'rayapsiz buni? 30 million so'rayapti, kelishtirib beraman. 30 million so'ralyapti ekan. Ha, salonni ham ko'rsatib o'rak. Mejigar paytda mayda bo'lgan, mejigar salon. Xullas, mejigar hammasi. Narsalari bor. Mejigar, Pioneer kolonka. Bu qismi. 30 million. 2007 dedingizmi? 2007-yil 30 million kami bor. Ha, boshidan 20 million bo'lsa, variant qilib beriladi. Tushunarli, 20 million bo'lsa variantga. A, narxi 25 bo'lsa ketadimi? Qo'shsa yuradan. Hozirroq qo'shsa ketadi. Telefon nomerini aytingchi. 91 lik. 91 kodi bilan 209 0505. Do'stlar, aloqaga chiqaveramiz. Xo'p, do'stlar, mana bu yerda yana bitta yaxshi 06 dan chiqdi. 86-yil ishlab chiqarilgan VAZ-2106. Xo'p, yili nechi? 86. Ha, 86 dedik-a. To'g'ri. 86-yil ishlab chiqarilgan, xullas. Kraskamiz qanday? Yaxshi. Yo, nechi foiz kraska bo'lganmi, bo'lmagan? Tushunmayman, birinchi marta borligi aytmoqchi ekan. Ha, kimniki o'zi? Ha, akangizniki. Aka, kraska nechi foiz? Yo, polnimi? Polni kraska bo'lgan, saka diskalarda, mehki balonlar. Suyagi butun, ha? Suyagi butun. Motorlar qanday? Salon qismini ko'rsatamiz. Kojinli sidenalar, rullar, nima desam, nimaniki bu? Malibumi? Yo, haligi Captiva-mi shunaqa? Xullas, shunaqangi orqalari koja, polik, linonim hammasi joyida.
Mecigard kurtlar var eken. Mecigard'ı yuradı mı ha? Ya fakat kaç yapışken bu. Ya dostlar. Kulpta bası yürgüsü yaptı akamız. Gap yok. Şandık. Gaz balonlar. 13 talik. Bu yan pulpta mı orka? Ha dostlar. Benzinde yürüyordu. Benzinde yürüyordu. Hop. Pulunu eşdeyip kanayandı dostlar. Ne için pul soruyordunuz? 25 milyon kamı bor. O bozor soradım bir onu mu? 20'lar naq bolsa ketadı mı? Bo'lmaydı mı? 20 milyon gem bo'lmaydi ekan dostlar. Mana 25 milyon 1-2 milyon o'tib bersa kerak-da shu. Chama-chama. Telefon nomerini ayting qani. 91 kodi bilan 627 82 22. Jizzaxda o'zda dostlar shahardan ekan. Aloqaga chiqaveramiz. Dostlar mana svejilardan so'raganlarga VAZ 2111 ning 07 ning VAZ 2107 ning 2011 yil chiqqani. Qora rangda ekan dostlar. Kraskamiz qanday? Faqat kapotda qolgan radnoymi? Bitta mana shu kapotda bor ekan. Qolgani radnoy deyishyapti. Xo'p. Balonlarimizga keladigan bo'lsak, miyaqki balonlar yaxshi. Motorlar qanday? Yaxshi. Moy yemaydi? Yo'q. Bitta yurgizganda yuradi. Yuradi. Salon qismini ko'rib olsak, o'tirib dam olishyapti akalarimiz. Orqalari kolonkalar bor. Nechtali gaz balon? 80 talik gaz balon ekan, benzinda yuradi. Benzinda yuradi. Ogromniy bagaj. Nech pul? 35 deyapti, kami bor. 35 million kami bor. 35 milyon kam var. Bozor soran bir onu mu? 25 milyon soruyor. 25 milyon soru yaptı. Çünkü bir 2 milyon koşsa ketadı mı? 27 ge. Hani bozor soraganı üstüge koştuk. Ha, sağda bu kolaydı. Kuda kolası gelişirler de. Yaxşı. Dostlar bana köpçülük soruşkandı. Bu Sırdaryan'ı ki mi? Sırdaryan. Gülistan. Sardoba. Ha, Sardoba'dan kepti agamız. Xudo xolasa savdoyiz bersin deb qolamiz. Mana 25 million ustiga qo'shsak ketadi. Xo'p, telefon nomerini aytingchi. 97 lik. 97 kodi bilan 325 1975. 1975. Aloqaga chiqaveramiz do'stlar. Do'stlar va mana oxirgi bitta mashinani ko'rsatamiz. 96-yil ishlab chiqarilgan. VAZ 2107. Xo'p, Sirdaryoniki ekan abi. Sirdaryoniki miyaqki balonmi yo o'rtachami? Miyaqki balon ekan. Rangi mokri asfalt rangda. Kraska bo'lgan. Oldingi rangi qanaqa edi? Bilmaysan? Shu bo'lgan holatda olgansiz. Motorlar qanday? Yaxshi, moypoy yemaydi. Tushunarli. Bagaj kısmını kuramız. Bagaj kısmı şaffaf, yangi mi diyeyim ben de balonlarım. Benzinde yürüyordu mu? Al yürümeyken benzinde. Salon kısmını görsek. Gördük salon kısmını. Oşa özünü. Paradını kolatı da. Ne çıpır? 25 milyon kamı bor. Kadavuylara mı yakışa? Kadavuyunu sorum yapınız.
yakında çıkılgen eken. 20'ler git adı mı? Sağda buldum özü. Ha, onda bu gün yok. Kelişamız dostlar, sağda onu kılıyoruz. Telefon numarı da etin ki? 99 kodu bulan 470 1871. Aloqaga chiqishimiz mumkin. Holati yaxshi holatda ekan.